İçki işler organlarının faaliyetine şüphe bilen karab, onların tezkorligini tekşirip kormakçı bolgan fukaro cezasını aldı. Qashqadaryo viloyatida yolg'on chaqiruv bilan 102 raqamiga qo'ng'iroq qilgan fuqaroga qanday qonuniy chora ko'rildi? Joriy yilning 17 oktyabr sanasida fuqaro viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi 102 xizmatiga shaxsiy avtomashinamni o'g'irlashdi deb qo'ng'iroq qiladi va bir ozdan so'ng qayta aloqaga chiqib, aytganlari yolg'on xabar ekanligini bildiradi. O'zimga tegishli bo'lgan Gentra rusumli mashinamni 2021 yil ishonchnoma asosida bir kishiga sotuvdim. Mashinani jarimasi menga kelaverdi. Jahl ustida 2024 yil 17 oktyabrda ishonch telefoni 102 ga telefon qilib, mashinamni Qarshi shahri diagnostikani oldida qolib qochib ketdi deb yolg'on xabar berdim. Keyinchalik uni tushunib yetib, 5 daqiqadan keyin qaytib chiqib, bu yolg'on xabar edi, buni aslida bunday bo'lgan edi deb tushuntirib, uzr so'rab kechirim so'rab telefon qildim yana qaytadan. O'z aybimni tushunib yetib, hech kimga bunday qilmaslikni, yolg'on xabar bermaslikni maslahat beraman. Qonunda bunga jazosi borligini bilib, birdaniga telefon qilib kechirim so'radim. Qilgan ishimdan afsusdaman. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 199 moddasi, ya'ni ichki ishlar organi, yo'l patrol xizmati, yong'inga qarshi xizmat, tez tibbiy yordam va boshqa maxsus xizmatlarni qasddan aldab chaqirganlik uchun bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari miqdorda, ya'ni 1,125,000 so'm jarima jazosi qo'llanildi. Muhriddin Jalolov, Abul Qosim Tilavatov, Ovoza informatsion dasturi uchun Qashqadaryodan.